solih amalni hamma qiladi, lekin uni qabul bo'layotganligini Allohning o'zi biladi. O'sha solih amallarni qabul bo'lishligi uchun bir nechta shartlar bor. Shulardan birinchisi musulmon bo'lish. Ya'ni Allohni yolg'iz deb bilib, Alloh va uni rasulining ko'rsatmalariga itoat qilish. Alloh taolo bu haqda Qur'oni Karimda marhamat etadi. Astaizu billah. Ulaikallazina kafaru biayati robbihim va liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ular Parvardigorlarining oyatlarini va u zot bilan muloqotda bo'lishni inkor etishib, butun ish amallari behuda ketgan kimsalardir. Bas biz qiyomat kunida ular uchun hech qanday vazn qoim qilmasmiz. Kaf surasi 105-oyat. Hozirgi oyat-i karimada amalni qabul bo'lishligi uchun iymon shart ekanligi bayon qilindi. Alloh taologa qiyomatda ro'para kelishni inkor qilganlarga qancha savobli amal qilsa ham ular uchun Alloh taoloning huzurida qabul qilishlik yo'q. Ularni qilgan amaliga Alloh taolo vazn bermaydi. Ularni tarozida tortib ham ko'rmaydi. Asosiy narsa iymonlik bo'lishlik. Keyingisi amalni shariat qonun qoidalariga muvofiq bajarish. Masalan, namoz o'qiguvchi odam namozini durust bo'lishi uchun namozdagi farz, vojib, boshqa talab qilingan narsalarni hammasi joyida bo'lishi kerak. Namozni buzadigan amallarni qilmasligi kerak. Aks holda namoziga nuqson yetadi va shariat qonun qoidasiga muvofiq kelmaydi. Uchinchisi ixlos. Amalni faqat yolg'iz Allohning roziligi uchun qilish va undan dunyoviy manfaatni ko'zlamaslik. Shuningdek, qilayotgan ishlarni birovlar ko'rishi uchun yoki eshitishi uchun yoki qilgan amalidan faxrlanish kabi ishlar niyat qilinmasligi kerak. Bu ishlarni mana shunday holatda bajarsa, savobi yo'qqa chiqadi. Bu haqda Robbimiz kalomida quyidagicha xitob etgan. Astaizu billah. Man kana yuridul hayatad dunya va zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha va batilun ma kanu ya'malun. Kimki dunyo hayoti va uning zinatini istasa, ularga amallari savobini shu dunyoda mukammal berurmiz va ular unda ziyon qilmaydilar. Ana o'shalarga oxiratda do'zaxdan boshqa narsa yo'qdir. Qilgan savobli ishlari habata, barbod va qilib yurgan amallari botil, zoyi bo'lar. Hud surasi 15-16 oyatlar.